Men yagona o'g'ilman va onam bilan birga yashaymiz. Yoshim 21 da, uylanish niyatim bor. Ammo sharoitim yo'q, uyimiz ham kichik. Tanishlarim Rossiyada ishlab, uy-joy qilib uylanishimni maslahat beradi. Ammo men u yerda bo'ydoq bo'lganim sababli zino qilib qo'yishdan qo'rqaman va ibodatlarim ham qazo bo'lish ehtimoli katta. Yana onam bu yerda yolg'iz qoladi. Bormasam oilani vatanimdagi oylik bilan boqish qiyin. Nima maslahat berasiz ustoz? Bismillah vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Bunday holatda endi inson sharoitga qarab moslashib, iloji boricha kam chiqim qilib harakat qilish kerak. Masalan, hozirgi kunda haqiqatdan mana shu birodarimizga o'xshagan ko'pchilikda ahvol shunday. Ko'pchilikda ahvol shu, lekin biz o'sha ahvolimizni tan olgimiz kelmasdan juda sarf xarajatlarni ko'paytiramiz. To'y qilishdagi sarf xarajatlar juda kattarib ketgan. Ya'ni inson toqatidan tashqari narsalar urf-odatimizga kirib bo'ldi. Kelin sarpolar, kelinga berilayotgan narsalar, undan ketidan kelinadigan narsalar, ziyofatlar va boshqalar, ya'ni bizni topimimizdan bir qancha 10-100 chandon katta xarajatlar bizga urf bo'ldi. Bu urfdan chiqib ketishimiz kerak hammamiz. Bu urfga rioya qilish kerak emas, chunki bu zulm bo'lyapti, odamlarga zulm bo'lyapti hozir mana shu aytilganga o'xshash. Ya'ni sarf xarajatni juda ham kamaytirish kerak. Mana ko'ryapmiz, masalan, bu narsaga amal qilganlar amal qilyapti. Juda oson yo'l bilan uylanib olish deydi, yo'llari bor. Sarf xarajatni kam qilib turib, odamlar gapiradi, gapiraveradi odamlar. U gapirayotgan odamlar sizga bir tursin bilsin pul berib yordam bermasa, quruq gapiradi ular, gapirsa gunohingiz to'kiladi. Mayli gapirsin. O'sha narsani tushungan holatda o'zi inson sarf xarajatni kamaytirsa, mana shundan keyingi narsalarga ko'piga yechim topiladi. Ko'pincha o'sha inson bir joylarga ketib qiynalishligiga ham ko'p ehtiyoj qolmaydi. Borib qancha qishlarda, qancha sovuqlarda, masalan, qancha vatandoshlarimiz borib hozir masalan og'ir mehnatlarda. Endi inson zarur bo'lgandan keyin boradi. Baribir tirikchilik qilish kerak, boshqa xarajatlar bor, birovlarda umuman uyi yo'q. Nechta aka-uka bitta uyda yashaydi, uylanishda umuman iloji yo'q. Iloji yo'q, ishlab bir narsa topib kelib turib tirikchilik qilamiz deydi. Har kim o'zining sharoitini o'zi biladi. Lekin umumiy olganda sarf xarajatlarimiz kattarib ketgan. Ana shu narsalarga chek qo'yish kerak. Shularga agar yo'l nima qilinsa, bir rioya qilinsa, agar uy juda ham kichina bo'layotgan bo'lsa, bir arzonroq joydan ijaraga joy olib, onangiz bilan shuni kelishib, rozi qilib, ijaraga uy olib turib, o'shanda nima qilsa ham bo'lar. O'shani pulini to'laladigan, masalan, sog'lom odam 21 ga kirgan odam bir harakat qilsa, Alloh taolodan so'rab, bitta xotinni va bitta onasini boqadigan darajada o'zi turgan joyida ham bir topsa bo'ladi. Mayli, masalan, juda katta-katta xarajat qilish emas, qorin to'yadigan darajada bo'lsa, o'shanga sabr qiladigan o'ziga mos bir kelin topsangiz, shunga muvofiq yashalinsa, qanday yaxshi hayot bo'ladi. Mana Rasulullohning hayotiga qarang, qanaqa bo'lgan. Masalan, Rasulullohning 9 ta xotinlari bordi. Uylari qanaqa holatda edi? Uylari qanaqa? Bir suv qilingan uy bo'lgan. Hammamiz masalan hozir ko'zimiz oldingizga keltiraylik. Rasulullohda yashagan uylarini bitta bo'yra bo'lgan uy ichida. Bitta bo'yra, o'sha bo'yrani ustida namoz o'qisalar Oysha onamizga yotishga joy qolmagan, qumda yotish kerak. Shuning uchun Rasulullohni oldilarida janozada ko'ndalang yotardim dedilar. Sajdaga borganlarda oyog'imdan bir qisib qo'ysalar, oyog'imni tortardim, sajda qilardilar. Keyin turganlardan yana uzatib olardim degan. Shu yerda savol bo'ladi, nimaga bitib yotgan, bunaqa qilib yotgan desangiz, chunki boshqa joy bo'lmaganda, qumda yotish kerak bo'ladi. Bitta bo'yra, kichkinagina bo'yra bo'lgan, namoz o'qisa yotishga joy qolmagan. Mana shunda ruxotim bo'lib turib, o'shaning ustida yotilingan. Yastig'iga bitta xurmoni nima teriga, terining ichiga xurmo bo'sloq tiqilgan bo'lgan. Mana shu hayot qanaqangi bir rohat hayot edi. 2 oy o'tardi, 3 oy o'tardi, Rasulullohning qozoni qaynamasdi. Xurmo bilan suv edi degan. Yeganimiz xurmo bilan suv edi. Lekin hayot juda ham go'zal, chiroyli tarzda o'tardi. Mana shunday biz agar sarf xarajatlarimizni kamaytirsak, boriga qanoat qilishlikni o'rgansak, bu narsa juda ham bir rohat yashash bo'ladi. Aslida masalan kam yeyishlik, ozginagina arpa non bilan qanoatlansa inson, bir ozginagina arpa non bilan belni quvvatlab turadigan bir narsa bilan qanoatlanishlikni o'rganalsak, agar juda ko'p narsalarga erishamiz. Katta-katta xarajatlarni oldi olinadi. Hozir biz juda ham katta xarajatlarga o'rgandik buni kinolardan, teleseriallardan kirib kelib, har kim har yerda ko'rgan, kimdir Turkiyadan o'rganyapti, kimdir Rossiyadan o'rganyapti, kimdir Yevropadan olib kiryapti. Bu narsalar o'sha sarf xarajatlar kattarib ketib qoldi. Ana undan keyin hamma yuk o'zimizni bo'ynimizga tushadi. Qizimizni turmushga bera olmaymiz. Turmushga berish uchun o'xu qancha narsa kerak. Ya'ni qiz tomon qilib berish kerak bu narsani. Bu qanaqa urf bu? Ham qirizni bersangiz, ham uni kuyovni uyini to'ldirib bersangiz. Hamma narsa berib, bitta gugutigacha, bitta oqadigan
gugurtiyu bitta damlaydigan choyni nimasigacha olib borib bersa kelin tomon, to'yni qilib bersa, nima degan gap bu? Bu ashani qilmasa u kelinni keyin yuzini hech qachon bir yorug' qilmaydi, uni gapirgani gapirgan keyin. O'shaning uchun bu yoqdagilar qizi uchun qancha narsalar qilib qiynaladi. Hammani boshida bor qiyinchilik bu. Hammamiz bilamiz, to'g'ri deydi, hamma aytadi to'g'ri to'g'ri deydi, lekin o'sha narsadan kimlardadir bor o'shalar va u bu deyishi mumkin, lekin umumiy xalqqa qaraydigan bo'lsak bu noto'g'ri urfni o'zimizga o'zimiz bo'ynimizga osib olgan katta bir dard bu. Mana shu narsadan chiqib ketish kerak. Mana shu kishini savoli sabab bo'lib qovozi gapirib qoldim. Bundan chiqib ketish kerak. Sarf xarajatni kamaytirgan holatda o'zingizga mos bir kelin toping, solih ayolni topingda. Xuddi nima erga tegmagan ayol topolmasangiz, erdan chiqqan ayolni oling. Juda ham sarf xarajati kam bo'ladi. Nima qilibdi unda? Odamlar gapiradi. Gapiraversin odamlar. O'rgansin odamlar ham shuni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uylanganlarida 25 yosh yigit, hali uylanmagan yigit, Hadija onamiz 40 yoshli ayol bo'lganlar uylandilar. Hech kim gapirmadi uni. Rasulullohning sunnatlari bu, uylaning, hech narsa zarari yo'q buni. Muhimi soliha bo'lishligida. Yoki erni katta, xotindan yosh katta bo'lishligi, yoki xotinning erdan katta bo'lishligi, orasida ko'proq yilda tafovut bo'lishligi, farq bo'lishligi bu hech qanday bir ta'sir qilmaydi. Muhimi insonning solihligi, insonning inson ekanligi, mu'min ekanligi. Agarda siz yaxshi soliha ayol topsangiz, dindorini topadigan bo'lsangiz, o'shanga rozi bo'lib shu hayotda mana shunday bir faqirona hayotga sizni boringizga ham ko'nadigan, rozi bo'ladigan bir ayol topsangiz, onangizga ham tushuntirib shuni qilsangiz, nur ustiga nur bo'ladi. O'zimizga o'zimiz qilamiz, onani ham orzusi katta, men kelin ko'rishim kerak. Endi kelib-kelib shu erdan chiqqan xotinni olib beramanmi bolamga degan gaplarni qilib yuraveradi bola, 27-28 ga kirib yuraveradi ham hali kelin kelmaydi. Qancha-qancha bu yerda gunohlarga sabab bo'ladi. Nima uchun desangiz, hammasi shu o'sha zulm bo'lgan urfimizni boshimizda shunday bir katta bir to'siq bo'lib turganligi. Mana shu narsadan hammamiz agar shunga xayrixoh bo'lsak, hamma harakat qilsa, tezlik bilan bundan chiqib ketsa bo'ladi, vallohu alam.